Hammaga assalomu alaykum. Chorva Brend YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun 2026-yil 26-iyun holatiga haftaning juma kuni. Xudo xolasa bizda sotiladigan zotli mollarimiz bor. Bir bosh semental nojin. Yonidagisi novoscha. Qolgan hammasi novosi, bitta nojin xolos. Ular hammalari sinovdan o'tgan, yeb ishlari yaxshi. Boylari 1.5 dan 1.20 gacha. Bitta 2 dona Mickey Mouse'imiz ham bor. Greenford, semental, limuzin, anidan gibrid bor bitta. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarini kelishtirib beramiz. Ikkala Mickey Mouse'ga 50 million deyapmiz. Kamini qilib beriladi. Greenfordga 25 million. Million kamini qilib beriladi, savdosi bor. Dastlabkilar mutlaqo tekin. Bu semental smeshinga 21 million deyapmiz. Buni ham savdosi bor. 20 millionga ketaveradi. Limuzin bilan gibridga, xudo xolasa, bularda 44 millionga ketaveradi kelasi. Mana ikkita tillalar bor, mana tillalar. Ularning narxi 50 million. Dastlabkasi bor, vodiy bo'ylab. Oldilardan bir olib bering. Ko'rishlar mumkin. Hammasini yegizib, ichkizib, sog'lik bilan ko'rdik. Behijolat. Aloqaga chiqaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Mollarimiz behijolat. Hammasi to'lagan. Bir dona dog'i yo'q mollarda. Pastga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Tanlaganlarida alohida video tashlab berilaveradi. Nojinga keladigan bo'lsa, yerlarni ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Sigir qiladigan-da buni. Kelasini olgan odam juda baraka topadi. Bular hammasi bo'ladigan mollar. Mickey Mouse qaranglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Yaxshi kunda ko'rishguncha amaling bilan.